Bir de ağızda nömerini hem kursatıp ötüp gitmemiz. Kiye karnival söyleyen abunatçılarımız için bana. Mesela bir de var ya. Ya da hem var ya bir de kişene. Bir de markalarını söyleyemez. Selamun aleyküm. Yaşşı. Ne için söyleyen bu? Yılları, kraskaları. Ne için söyleyen bu? Hoşuna. Yaşşı. Turuşları, ama holatları ayniqsa Nissan bor ekan bitta narxini so'raymiz, yilini. Keyin darsni davom ettiramiz. Assalom. Qalimizda oldin ham chiqarganmiz Jack M3, M4 mashinalarini. Bular ham o'zi sotuvga chiqib ketibdi. Otishkilar nima deyapti? BMW. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yo App Store'ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Yoqqanmisa, bitta telefonni qilasiz. Faqat shu rangini alishtirishgan ekan. Ne iş böyle gel gel? Nasıl oldu? Nasılsınız? 20 yarım. Ha. Onun bir tek östeydi. Salonlarla gel. Ben şu dağışta gel. Yılıya nispeten salonlarda yakışı. Video homisi 1X Speed kampaniyasi tomonidan tayyorlandi. O'rtoqlar, bu joyda siz topovi koeffitsient, topovi janglar va matchlar o'z g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Video ostida opisaniyada tilga qoldirilgan yoki xohlagan joydan ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga Tashkent 1X promokodini kirgasiz va 10 milliongacha bonusga ega bo'lasiz o'rtoqlar. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek do'stlar. Bugün haftanın yakşamba günü Toshkent Sergeli Moşina Bozor'damız. Sergeli Moşina Bozor'unu Inamarka Katar'damız 21. yıl sanasında. Bugün Inamarka'dan nahnolarını çıkartışa hareket kılamız. Albatta igaları, ruhsat birgenlerini sorab, şu olsa narkını sorab getirmiz. Video baştan burada ona like basıp koyasla. Kanal gelse abone olup koyasla. Bizni yangi kuzatayotganlar bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'yasizlar do'stlar. Bo'lmasa bir boshdan ruxsat berganlar, bermagan hammasini hech bo'lmaganda narxini so'rab o'tib ketamiz. Bu yerda bitta Kia bor ekan. Bitta narxini so'raymiz. 2016 124 000 yurgan Kia Carnival. Nechta bo'l so'rayapmiz? Salom. 24 000 kraska. Kraskalar toza. Motor, hadoylar, hammasi zo'ri. Ko'rishdim. Yoqilg'i nimada bu? Dizel 2 turbina. Nech kishilik? 8 kishilik. Bozor hammasi toza, cho'tki. Bozor nech chiqildi aka buni? 23 so'radi. 23 so'rab bermadingiz a? Mo'ljal oxiri narxi nech bu? Ko'ramizmi? Bozorda bu ishlar. Bozor. Telefoningizni yozib oling. Tirikchilikmi o'zingiz? Yozilgan o'sha yerda. O'zingizdikimi yo tirikchilik? Yo'q, o'zim. O'zlariniki ekan. Xo'sh, bitta og'zi nomerini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Kia Carnival so'ragan obunachilarimiz uchun mana sizlarga bitta variant. Orqa qismlarini ko'rishingiz mumkin. Zadniy kamera juda og'ir ekan bu. Mana diskalar ham. Xullas buni tushungan tushunadi o'zi. Tushunadigan akalar bo'lsa bittadan. Ana motorlar 2-2 dizel yoqilg'i deyishdi. Dizel dediz-a yoqilg'imi? Bunga metan, propan quysa bo'ladi? Yo'q. Metan qo'yish problema sabab motor almashish kerak. Ha, motor almashish kerak. Benzin motorga o'tkazsa, propan qo'ysa bo'ladi. Ha, benzin motor o'tkazsa. Tak o'ziga yaxshi. Xo'sh, nomerlarni qoldirib ketamiz. 99 401 13 86 raqami. Agar mashina yoqsa, ma'qul kelsa, bitta telefonchani qilasizlar. Rahmat aka. Bozoringiz bersin.
bir boshdan so'rab surishtirib ketib yuramiz. Bu yerda ham bor ekan bitta kichkina, bitta markalarini so'raymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechta so'rayapmiz? 2000 ga 1.5 ga beriladi. Nima buni markasi? Mazda 626. Mazda 600. 2 motor Mazda. Mana ko'rishlar mumkin. Salom. Motor qadoylari qilingan, ha? Balon taqilsa. O'zi krasiya, o'zi shunaqa qizil bo'lgani? Qizil o'zi. Tozami yo bo'lgani? Bora? Yili nechchi buni? 87. 159,000 probek yurgan ekan. Salonlarni ko'rishlar mumkin. Qanaqa ish yig'layapti shu 4 ta o'zi uchun balon taqib oladi. Qolgan joylari hammasi yaxshi. Uch yo'q, necha dedingiz? 2.2 motor. Ha, 2.2 motor. Nimada yuribdi hozir benzin? Benzinda. Gazam 910. 910 ta gazam qo'ysa bo'ladimi? Gaz qo'ysa bo'ladi. Bo'ladi. 2.2 motor. Nech pulga berilmadi o'zi aka? So'radimi? Hop. O'zi 1.5 ga bermoqdi. Naqd bo'lsa berib yuboramiz. Ha, naqd bo'lsa 1.5 ga mana berib yuborar ekan o'rtoqlar. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 33lik 909 58 raqami, agar kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Xo'sh, kelgan joydan davom ettirib ketamiz o'rtoqlar. Uni Instagram uchun video qilib qo'ydik. Endi yana bir boshdan dalishiga ketamiz. Bunday mashinasi bor ekan. Buni ham hozir bitta so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamayapsiz. Necha pul so'rayapmiz? 12 000. Yili? 2007. 2007 Honda ya? Honda. Honda. Honda mashinasi, avtomatmi bu? Ha. Avtomat. Motor nechilik aka bular? 2.4. Kraska, probek. 240,000 yurgan. Bizdan oldin bo'lmagan bo'lsa, bizda bo'lmagan. 240,000 yurgan. Ha, sizdan keyin bo'lmadi ha kraska. Men olganda kraska bo'lmagan. Bo'lmadi. Qanday xadoy motor? 5 yil bo'ldi, ammo zo'r. Ideal. Nech pulga bermadingiz aka? Qilishdimi o'zi narx? Hal qilishmadi, ha? Nech pul mo'ljali endi? Taqilib to'xtaydi. 11800 taqilgan ekan. Bitta orqa hamma joyini bitta aylantirib ko'rsataylik, oxirida nomerlarini ko'rsatamiz. Propan degan balon holatlari 2007-yil ishlab chiqarilgan Honda. Honda deb aytibmiz. Uzr so'raymiz. Ana buni knopkachasi. Xullas, ochib o'tirmadim. Nomerni qoldiramiz. Agar narxi qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Biz hozir bitta nomerni olamiz akani. Aka, nomeringizni berib qo'ying. 90lik 045 2311. Rahmat. Bozoringiz bersin. Xullas, qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Biz davom etamiz. Xo'sh. Toyota mashinasi ham bor ekan. Buni ham hozir narxini so'rab o'tib ketamiz. Yillari, kraskalari. Qanaqa pul so'rayapmiz? 8,5. Necha pul so'rayapmiz aka? 8,5. Yili nechchi? 2008. 8,5. Kraska? Bor. Kraska bor-a? Probek qancha bo'lgan? 292,000. Hadoida, motorda ishlar yo'q-a? Hadoida ozgina ekan. Xo'sh, salonlarni bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Salon holatlari ham yaxshi. Magnitofonlari, avtomat. 8,5 ming dollar so'ralayotgan ekan. Ha, o'tib beradigan joyi bor ekan. Shunkalari ham yo'q ekan, shunka. Motor nechchilik bo'lar ekan? 1.8 a? 99 001 42 21.
Nechta pulga bermadingiz aka buni? Savdo bo'lmadi mana. Yoqilg'i g'oz nimada? Benzin. Benzin-a? Gaz ham ketaveradi. Gaz ham qo'ysa bo'ladi. Mayli aka, rahmat. Bozoringiz bersa. Avto Toshkent. YouTube. A U. Da shuna. Avto Toshkent. Mana chiqdi. Xo'sh. Mayli. Bitta Prado bor ekan. 2008-yil ishlab chiqarilgan. Bitta narxini so'rab o'tamiz, telefonda gaplashayotgan ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Nech pul so'rayapmiz? 18 ming kraska. Dora. Qadoy matalozu. Qadoy motorlari yaxshi aka. Nech pul qildi bozor aka, bermadingiz? Variant yo'li yo'qmi? Naqta. Kelishtirib beraman deyapti. 18 ming narx qo'yishibdi, kami bor deyapti. Mashina yaxshi. Turishlari, hamma holatlari, ayniqsa balonli holati ham yaxshi. Probegimiz 275 ming yurgan. Prado 2008. Nomerlari 99 367 11 11 raqami. Bir yog'ini ko'rsatib turaman. Salonimizning holatlari mana. Salonlari ham tiniq turibdi, konditsionerda. Motor necha yillik bo'ladi bular? 27. Shunkasi. Prado. Qani qayerdan ochiladi? Buyoqda. Orqalari ham juda keng ekan. Muzday turibdi, konditsioner bor, ishlab turibdi. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, mashina yo'qsa, aloqaga chiqasizlar. Hech qanaqa ishi yo'q deyapti. Holatlari yaxshi. Mayli aka, bozoringiz bo'lsin, charchamang. Nomerlarini yana bir ko'rsatib ketamiz. 99 367 11 11 raqami agar mashina ma'qul kelsa. Odam nechdan bor ekan, bitta narxini so'raymiz, yilini. Keyin dalishni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Narxini qancha so'rayapmiz? 7000 yili? 2004. 7000 so'ralyapti. Nissan mashinasi. Telefonda gaplashayotgan akalarimiz shunga sal xalaqit bermaylik dedi. Ham muzikani qo'yib turibdi. Nima deysizlar, narxiga arziydimi yo'qmi? O'shani kommentariyada yozasizlar. Mayli, telefonni qo'ymay ketamiz. Uji muzikani balantlab oldi. Assalomu alaykum. Nech pul so'rayapmiz aka? 20.5. 20.5. Yili? 23. 23. Tozami? Toza. Probegimiz qancha bo'ldi? 10 ming. Xo'p, bu mashinamizning markasi Jack. Ular ancha 1 yil, 2 yil bo'ldi. Toshkentda ancha ko'payib qoldi Jack. M3, M4, 2023 probegimiz bu yoqda 8-i 5 yozilgan, 10 ming bo'lgan. 20.500. Telefon nomerlari agar qiziq bo'lsa, bu kanalimizda oldin ham chiqarganmiz Jack M3, M4 mashinalarini. Bular ham o'zi sotuvga chiqib ketibdi. Odamlar minyapti, foydalanyapti, keyin sekin sotishga o'tib ketyapti. Mana bu yerda ham bitta bor ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul so'rayapmiz? 9.5 yili? 99. Kraskalari? Rangi o'zgartirilgan. O'zgartirilgan, ha? Oldin qanaqa rang bo'lgan? Stalniy rang bo'lgan ekan. Xo'p, diskalarini qaranglar, diskalari nima deyapti? BMW. Motor necha yillik bular? 1.9 a. Nechi pul oxirgi narxi aka? Taqalgani 9 ming a. Benzinda? Benzinda. Nomeringiz aytib qo'ying. 93. 604.
77-07 raqami. Taqilgan narxini eshitdinglar, rangini o'zgartirishgan ekan. Mana orqadan ko'rinishlari, agar mashina yoqqan bo'lsa, bitta telefonni qilasizlar. Faqat shu rangini alishtirishgan ekan. Mashina egasi ham keldi menimcha. Bitta narxini so'raymiz, mayli. Odamlar ko'paygan. Undan ko'ra Prada'ni so'raymiz. Nechta pul ekan aka? 20. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 20 yarim. Yili nechchi? 2007-yil konditsionerlar ishlab turibdi. 20 yarim. Kraska toza. Bo'lgan. Kraskalari bor aka. Shu yoqilg'i bo'ladi, benzin, gaz menimcha. Ustanovka qilmasa ham kerak. 99-365-77-57 raqami. Agar qiziq bo'lsa, bitta telefon chaqirib qilasizlar. Dalshiga davom ettirib ketamiz. Kia mashinasi ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Nechta pul so'rayapmiz aka? 26. 26 ming. Bo'ladigan narxi. Yili? 21. Kraska. Kraskalari toza. Xo'sh, Kia. Qarni, olmadi shunaqa. Sanetta degan varianti ekan. Zapaskasi. Salonni holatlari ham zo'r ekan. Yoqilg'i nimada aka? Benzin. Benzin ha? Yoqilg'i benzin. Nomerlarni menimcha telefonda gaplashyapti. Mayli, bezovta qilmaymiz. Kompressor. E200 mashinasi ekan. Bitta narxini so'raymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechta pul so'rayapmiz? 12600 yili? 2000. Kraska qanday? Kraskasi 100 pulli ya? Pulli bo'lgan. Hadoy motor? Nima? Yaxshi bo'ladi. Hammasi, motor, hadoy hammasi hech qanaqa ishi yo'q. Bitta oldi amortizator mashina alishtirish. Bitta oldi amortizator, ha? Mashina. Motor nechchilik bularniki? 2 kompressor. 2 kompressor. Ha. Qayerda o'tdi? Mana oldidan murdasi. Bo'ldi, ko'rinmayapsiz. Siz? Bo'ldi, bo'ldi. Mana motorni, nimani ochib bering. Mashinani. Qayerdan ochiladi? Bularni kesib tashlaysiz. Ha. Motorlari hech qanaqa ishi yo'q deyishdi. Shu bitta amortizator almashtirib yuborish kerak. Oxirgi narxi necha pul taqilgan? 11. 11,5 ha? Naqd ya. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 98-23-32-20. Bitta salonni bitta ko'rsataylik. Salonlar lekin mana shu dahshat ekan. Yiliga nisbatan salonlari yaxshi. Mana orqa salon qismlari vapshi bor-u. Hozirgi Kobalt Gentra'dan anchagina aqlliroq deb o'ylayman, nima deysiz? To'g'ri zapchasi bo'lib deyishinglar mumkin, lekin o'ziga yiliga nisbatan yaxshi, normal mashina. Diskalari ham menimcha qimmat diskalardan. Agar qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Nomer yana bir marta ko'rsataman. 98-123-32-24 raqami. Agar qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib olasiz. Xo'sh. Mana izimizdan kelyapti. Konkurent deymizmi, nima deymiz? Xo'sh. Kabish. Nechta pul ekan so'raymiz. Assalomu alaykum. Nechta pul so'rayman? 25. 25. Kraska toza? Top-toza. Oxirgi narxi nechta pul? Oxirgi narx oluvchidan-da. Oluvchidan. So'ravoradi. Yili nechta buni ekan? 22. 23. Nomeringizni qoldirsak bo'ladimi? Yo'q, kerak emas. Xo'p, mayli. Bozoringiz bersa. Davom etamiz. Neta 2023.
Tabi 18,000. 13,700 so'ralayotgan ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimiz aka. Nechi pul ekan oxirgi narxing? Bu kasho narx. 13,700. 13,700 a? Neta bu? Neta. Yoqilg'i nimada? Elektr. Elektr a? Elektr ham yoqilg'i yo'q. Elektr ham ber. Deydi o'sha mashina. Nomerlarni ko'rsatib qo'yamiz agar. Telefon nomeri yo'q ekan. Telefon nomer. Hozir nima ekan ekan? Ha. 90lik 988 77 35 raqami aloqaga chiqarasizlar. Istalishi davom etamiz. Bu yerda yana bitta bor ekan. Nissan 2007-yil 2218,000 yurgan. Assalomu alaykum. Yaxshi. Nech pul so'rayapmiz? 9,000 kraska. Petno bor, ha? Hadoi motorchas. Zo'r, ha? Pokela kompot bor. Nechchi yil motor? 16. Nissan. Qayerdan ochiladi endi? Osolmadim endi. Motorlari tayyorlanmay shunday olib chiqibsiz-da, ha? Yuvmay nima qilmasdan. Yuradi, ya. Shi yo'q, ha? Shi yo'q. Bitta salonni ham ko'rsataymi? Salonni holati ham yaxshi ekan. Bitta nomerni ko'rsatib qo'yamiz akamizni. Chunki ham bor ekan. Telefon nomerlari 99 860 45 33 raqami. Ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Rahmat aka. Xo'sh, davom etib ketaveramiz. Kimdan ekan? Egasi yo'q. Nomini bitta so'raymiz. Markasi nima ekan? Nissan. Honda mi? Assalomu alaykum. Yaxshimiz. Nechi pul so'rayapmiz? 7200 mi? Bu Honda mi? Markasi? Toyota. Ha, Toyota. Kraskalari qanday? Petnolari bor. Yili nechi? 2006. Oxirgi narxi nechi pul ekan? Ha, realni bo'lsa gaplashiladi. Yoqilg'i benzin? Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 99 837 20-21 raqami diskalada Toyota ekan Yaris. Ina markaga ko'p chiqmaymiz, o'shaning uchun aybga buyurmaysizlar tag'in. Markasini bilmas ekansan deb yozishinglar mumkin. Shingon degan mashina ekan. Shinri deyishadi. Har xil markasi bor buni ham. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? 12,5. 0 mi qiradi? 8 km yurgan. Marka nima bularniki? Pasportda Chengo yozdi. Chengo. Xo'sh, obunachilar, telefonimiz shu joyda qizib o'chib qoldi, o'shaning uchun videoni yakunlab qo'yamiz. Chunki boshqa mashinalarni chiqarishimiz kerak, o'shaning uchun shu joygacha to'xtatib qo'yamiz do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, albatta har doimgidek o'sha bir dona like bosib qo'yasizlar. Kanalga obuna olib qo'yasizlar, do'stlarga ulashib qo'yamiz do'stlar. Agar sizlarga mashina mana shunday videolar yoqqan bo'lsa, kommentariyada qoldirasizlar. Keyingi bozor ham inomarkalarni chiqarishda davom etamiz do'stlar. Hammaga rahmat, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, charchamanglar, biz ketdik. Keyingi videolarda ko'rishguncha.